Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz a'zolari, yaxshimisizlar? Bizni kuzatayotgan yurtdoshlar hammalari sog'lommisizlar? Mana yana bir ishimiz bitdi. Bu ishimizni ko'rishdan oldin iltimos qilardik, obuna bo'lib, bir dona like bosib qo'yishlaringizni, chunki narxlarni chiroyli qilib aksiya narxi qilib qo'ydik. Xudo xolasa hammaga yengilroq bo'lish niyatida. Bu ishimiz Namanganda bo'ldi, Uchqo'rg'onda. Chekalari jigarrangdan, o'rtasi oq bo'lgan. Burchaklariga shikratli sveta ishlatilgan. Tepa pastga, deraza ramkalariga shikrat sveta ishlangan. Bu yerda o'sha ob'yomimiz 285 kvadrat ob'yom bitirilyapti. Hali to'liq video bitgani yo'q. Ustalar video qilib tashlagan. Bu yerdan qo'ldan kelgancha biz o'zimiz videoga ovoz yozib qo'yyapmiz. Kimga qanaqa rang bo'lsa farqi yo'q, qilib beraveramiz. Bu narsada narxlar yoki rang o'zgarsa yoki nima o'zgarsa narx o'zgarmaydi. Narxlarimiz 80 mingdan hozirgi kunda qilib bermoqchimiz aksiya qilib. Hozir ustalarimiz qiladigan ishlari 80 ming so'mning ichida ip kameni bor, keligini urishi, laklash, oxiri tugatganda laklab keladi. Xullas hammasi 80 ming so'm tayyor devorga ip kameni mahsuloti hammasi o'zimizdan. O'zbekiston ichiga xohlagan joyiga borib qilib beramiz. Vodiy ichiga boshqa narx, lekin voha taraflarga boshqa narx o'zgaradi, chunki vodiydan chiqsa ustalar xizmati sal ko'tariladi. Dastlabki xizmatlari ham bilasizlar, hamma uzoq joyga qimmatroq boradi. Shuna hisobiga u taraflarga sal qimmatlashadi. Bemalol telefon qilaverasizlar, nomerimizni yozib qo'yamiz. Hammaga omad, sog' bo'linglar.